Расидим дар Данғара, дар хонаи холаи Гулсара. Расидим дар Ey, yaxshi. Данғара, дар хонаи холаи Гулсара. Ha, amaki, tinchlikmi? E, tinchlik. Mashina свет yonib qolibdi. Yo'lingga kap katta odam gapochka boshqa bahona topolmadingizmi? Yo'q, ukajon, noto'g'ri tushundingiz. Свет rostdan ham yongan. Zamonaviy moshin bo'lsa, конечно, свет i yoniq yuradida. Kechirasiz. Bilganim yo'q, uzr lekin. Kechirimiz endi o'tmaydi. Hozir man sizni dabdalay chiqaraman hozir. Ajdarchamga telefon qilay. Allo. Ajdarchik, mana bera yoshi katta odam manga gap o'tyapti. Tez keling. Hozir boraman. Iltimos, qaytaring Ajdarni. Mani oilam bu, bir qo'shiq qo'limdan ketsin. Endi foydasi yo'q, man sizni eshitmayapman. Hozir ajdarim kelib sizni o'ldiradilar. Voy, keldingizmi? Mana shu odam, man bilmayman, dabdalasini chiqaring, boring. Ukajon, man bilmayman, o'ylagan xato qildim. Xato qildim deysizmi? Maraz, iflos, kuchiga qarang. Tfu, sandaqa erkakka. Urish kerak San ham buni. erkakmi?